Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Usmon Bey kanalida men Usmon Mo'minov. Kanalim yaxshi kelyapsiz aziz do'stlar. Sizlarga xush xabar aytmoqchiman. Ramazon 2024-yilga Ramazon hayiti 10-aprilga to'g'ri kelmoqda. Bu haqda O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hayati xabar berdi. Aziz do'stlar, tutgan ro'zalaringizni Alloh dargohida qabul aylasin. Kirib kelayotgan shu Ramazon hayiti barchangizga muborak bo'lsin. Keyingi ro'za oylarigacha hammamiz o'sha kamimiz, safimiz kamaymagan holda sog' salomat yetib olishlikni nasib aylasin. Aziz do'stlar, kommentariyada iliq fikrlaringizni yozib qoldiring. Sog' salomat bo'ling, bizni kuzatishda davom eting, podishka qiling. Har doim sizlarda bir yordamlaringiz, podishkalaringiz tufayli o'sha kanalimiz o'z rivojini topadi. Sog' salomat bo'ling, keyingi videolarda ko'rishib qolguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.